Assalomu alaykum Sanjar Begiskanam hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning seshanba kuni 27-dekabr. Biz Farg'ona viloyati Qo'qon shahar Qo'qon Oltin qo'y bozoridamiz. Haftaning har seshanba kuni bo'ladi. Ertalab soat 5-6 da boshlanadi, kech paytgacha bo'ladi. Faqat qo'ylar seshanba kuni. Albatta videolarimizda kamchiliklar, xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimizni yoqib qo'ymasa, like bosib, gumillatib, qo'llab-quvvatlasizlar degan umiddamiz. Agarda kanalimizga obuna bo'lmaganlar bo'lsa, obuna bo'lib qo'yinglar iltimos. Birinchi savollardan chiqaring Sanjirbek, savollardan ham bormi, yo'qmi, zo'rlardan chiqaring degandan keyin birinchi savollardan boshlayman. Bitta naq bo'g'ozlar bor ekan. Bu yoqda egizek variantlaridan Sanjirbek, egizekchi qo'ylardan ham chiqaring deganlarchi mana. Egizchi variantlaridan xudo xolasa. Naytomonda bittalik shekli, qo'yganlar bo'g'oz. Bular ikkitalik. Bular nima buni aka? Buniki bitta sog'lom, bitta qo'chqor. Bitta sog'lom, bitta qo'chqor. Aha. Buniki ikkalasi sog'lom. Ikkalasi ham sog'lom, ko'paysin. Ko'paysin. 5-chi bolalar aka bular. Birinchi, ikkinchi. Bunisi birinchi bolalari, bunisi ikkinchi bolalari. Toza hisorlar aka. Xudo xolasa. Tojikiston qo'ylari. Tojikistonniki. Nechi pullar aka bular? Tojikiston. Regardni qo'yib. Pullari? Pullari aka ikkalasiga 13 million kami bor. 13 million kami bor jupiga. Savdosi bo'ldimi bo'lmadimi? 10 million 500 ming bo'ldi. 10 million 500? Ha, bunisi 6 million, bunisi 4.5 million. Tushunarli. Bergansi yo'q hozircha. Berganimiz yo'q. 11 million ustiga olsa sotamiz. Bo'g'ozlarni ham ko'rsatamizmi? Bo'g'ozlarni ko'rsatamiz. Bo'ldi. Mashalloh. Hammaga nasib qilsin shunday qo'ylardan. Inshaalloh, xudo xolasa. Bo'g'ozlarni. Bo'ldi. Rahmatjon aka. Rahmatjon uz. Tushunsa aka, charcha emassan. O'zi yaxshimi? Aka, 5 ta oling. Charcha emassizmi? Boshlab oldingizmi? Rahmat. Mana bo'g'oz variantlaridan. Bo'g'ozlar, naq hammasi. Naq, nechinchi xodimdan aka bular? 3 4 2 aka. 3 4 2 aka. Rahmatjon aka, ketib qolmang. Voy, mashalloh. Naq bo'g'oz ekan, yelinlar bilinib turibdi-ku. Bo'yi ham chiqaradi bemalol. 90 kamida. Inshaalloh, xudo xolasa. Kilogrammi ham 70-80 kg chiqsa kerak bemalol. 80 kg oshiq. 80 kg oshig'i. Nechi pullar aka? Bular. 3.5 milliondan kam bor. 9 ta bo'g'oz. 2800 na bitta joyga olganga. Men chiqaraman. Tanlab olamiz, holatga qarab kelishaveramiz. Tanlab olishga holatga qarab kelishaveramiz. 28 ichida bitta bonusi ham bor mana. Bonusi ham bormi? Bonusi ham bor. Qani bonus aka? Bir joyga olaman deganga. Ona bolasini birga turadi. Ona bolasi ham? Ha. 10-inchisiga mana ona bola bo'ladi. 10-inchisiga xudo xolasa, inshaalloh. Nasib qilsa. Bo'g'oz va bitta ona bolasini qilib beraveramiz qo'shib. Musofirdan telefon qilsam ovoz beraverasiz. Beraveramiz bemalol. Hali kal tashlasa bo'ldi. Ha, vodiy bo'ylab yetkizdirib beraveramiz. Inshaalloh, xudo xolasa. Bitta bo'g'oz bitta ona bola 28 millionga beraveramiz. Hammasi bitta joyga? Ha, bitta joyga. Ana shu ona bolasi ham ichida ketaveradi. Qo'y qilaman deganda mana telefon qilinglar, inshaalloh, xudo xolasa qo'ylar ko'ryapsizlar. Hammasi bir-biridan zo'r. Nasib bo'lsa. Kech qolgani yanvarda oxiriga boradi bu. Inshaalloh, xudo xolasa. Nomeringizni aytingchi aka. 99lik 001 73 74 ga telefon qilaverasizlar. Nasib bo'lsa mana qo'ydi. Udarlari mana. Mana shu yerda bo'g'oz variantlaridan nasib bo'lsa. Rahmatjon aka, mana Beshariqdan Namangan viloyatlaridan bozorlar chiqarishyapti. YouTube obuna bo'lib qo'ysanglar, rahmatjon uz deb yozsanglar chiqadi. Rahmatjon aka ham qo'yladi. Ey Rahmatjon aka qo'yladi deyman. Rahmatjon aka kanallari bor. Bu yana savollardan. Izzat aka, tushunmisiz? Assalomu alaykum. Aka, ikkala joydami? Charchamasdan. O'zi yaxshimi? Inovollar ichkaridami deyman, ha? Inovollar ichkarida. Hammasi. Bollar qo'chqa savlug'mi? Ana, mashalloh. Qo'chqa chaqiring. Nechinchi bollar aka bular? Aka, birinchi, ikkinchi tug'ishlar aka. Birinchi, ikkinchi tug'ishlar, ha? Pullari qanaqa aka? Pul aka 3.5, 3 million. Holatiga qarab. 4.5, 3 million, 3.5. Bu tomonda bo'g'ozlarchi aka? Bo'g'ozlarda. Birinchi, ikkinchi, uchinchi tug'ishlarda. Naq bo'g'ozlar. Qaytib qo'yiladi bular? Mana yana bitta katta qo'y ekan lekin. 3 million. Izzatiga nechinchi qaytib qo'yiladi bular? Bular aka Qashqadaryo. Qashqadaryo qandaryo. Nomeringizni aytingchi aka? 97-lik. Yo'q, men bitta mana bu pulni oldim, xolos. Tashqaridan olib keldim-ku, olib keldim. 97-lik. Hoji bu emas. 97-lik. 960. 960. 80-80, ha? Rahmat, sog' bo'ling. Nomerni yozing, esimdan chiqib qoldi. Nechilik dedingiz? 99-lik. 99-lik. 001. 001.
73-74. Birinci ko'rsatgan savollarimiz nima egizchilar o'shalar nomini qaytarib qo'ydik. Telefon qilib o'rasizlar xolos. Rahmat aka. Sog' bo'ling. Birinchi tug'ishmi? Birinchi tug'ish ekan. Birinchi tug'ishlardan. Mana qo'zlar sizlardanmi? Bular necha puldan qo'zlar? 2 yarimdan. 2 yarimdan kami bor. Nomerlarni aytib ketdik, telefon qilib o'rasizlar, xudo xolosa. Savollar, ichkaridagi savollar ham bor. Yana bo'lar, bu yoqda bo'g'oz variantlardan, mana birinchi, ikkinchi yosh qo'ylardan, gigant variantlardan, xudo xolosa. Zo'r qo'yin qilaman deganlardan. İnşallah xudo xolosa. Bo'ldi, nasib bo'lsa telefon qilsanglar. Dastavkalarni qilib berasizmi, bizga aka? Tushunarli. Omad aka ishlarga. Sağ bo'ling. Xo'p, bo'ldi. Qo'chqonlardan ko'rsataylikin, hurmatli obunachilar. Qo'chqonlardan. İşte Jasurbek deganlar, qurolingizni yashiring. Jasurbek, va alaykum assalom. Qalayapsizmi? Yaxshi kelib oldinglarmi? Yaxshi. Qadiz yaxshimi? Rahmat, nima gaplar? Jasurbek, Zomin 500 qishloq, Ural tog'ining o'g'illari. 500. Nech puldan Jasurbek? 26 dan. Nech puldan berasiz? 21 dan bering hammasi bitta joyga. Yo'q, o'zimdan ikkitasini ham 22 yarimdan ham qilyapti. 22. Bitta sotdingiz, ha? Ha, 7 dan. Yaxshi. Nomeringizni aytingchi. 91 lik 057 76 17 bo'ldi. Telefon qilinadi xudo xolosa. Boqvoy, qani qo'ylar? Kimsiz? Chat emas, o'zi yaxshi, chat emas. Qani qo'ylar? Qo'zlar olib kelsiz-da? Nech puldan bular qo'zlar? Ular 2 dan baho aytyapmiz. 2 dan zomin 500 qo'ylar qo'ylar xudo xolosa. 6 yarimni savdo qilyapti. Bitta joyga? Bitta joyga. Bergansa yo'q. Keriklar qani? Qo'shib beramiz. Qattali variantlari? Qattali variantlari mana. Mana. Bular nech puldan boqvoy? 2500 dan kami bor. Kilogram qancha bular? 55 60 55 kilo, 60 kilo. Jigoy beski kelib qolar balkim. Balkim undan yengil. Nech puldan berasiz bularni? Bularni 22 yarimdan bo'lsa berib olaman. 22 yarimdan. Bo'ladi degan, ha? Xudo xolosa. Bo'ldi, nomeringizni aytingchi. 99-lik 463 2997. Telefon qilsa boqvoy, mana. O'zlari. Sizda qora puldan tashang. Bo'ldi, rahmat. Qora puldan tashang deydi, ha. Mayta bo'yga boradi, bo'yganini qo'ylarni ko'rsatamiz hozir. O'zi kelmabdimi? Bo'yga kamiz kelmabdi-yu bugun. Kelmadi. Qo'y tushiryapti maqdan? Ha. Nechi puldan aka bular? Ha, orada 3 milliondan deyapmiz kami bor. 2 million so'mdan kami bor. Nechi kilo chiqadi aka bular? Yo'q, 5 kilo. Yo'q, 5 kilo. 60 kilo, 55 kilo. Xudo xolosa. Savdo bo'lyapti, bo'lmayapti? Savdo bo'lyapti. Nechi puldan? 26 dan 11 tasi. 26 dan 2600 dan bitta joyga. Siz bergisi kelmadi. Jinda-jinda qo'ssa beraman dedim. Xudo xolosa. Nomeringizni beringchi. 99 lik 545 4187 dog'izda telefon qilasiz. Bo'yga kamiz qo'ylari. Mana shu olib bergani o'ziga o'xshagan polvon qo'ylar. Bu safar kam olib keldingiz, sotib oldingizmi? Nech puldan ular? Orada 28 dan qildi beshalasini. Beshalasini ha, bergasi yo'q. Ha, ko'k bilan birinchidagi qo'ydi 3 milliondan qilyapti. 3 milliondan ha? Bo'ldi. Ana kelishasiz. Bo'ldi, rahmat. Mana qo'shqoy uni ikkalasini qarang, kattaligini. Mashalloh. Kimdan ekan ular, nech puldan qilishdi? Qozon ham tashab qo'yadi. Ikkalasi nech pul so'rashibdi, aka? Assalomu alaykum. Nech pul so'rashdi ular? Shokatbek, mana 8.5 qildimi? 8.5 million qildi ikkalasini shukiga. Berilmadi. Mana qo'shqoylar, 8.5 millionga berilmadi. Kimdir joyda o'ylasa bu yerda. Sezganlar, kommentariya yozinglar. Kimdir joyi mana shu yerda. Ne qilaman? Kimdir yana pastga tushiraman. Keyin. Mana shunday ko'rsataman. Yo, Akmal aka. Akmal aka.
Savda qilib yapdi-da u. Mana. Akmal aka. Akmal aka, Akmal aka. Akmal Chepon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Akmal aka, sizni yaxshimisiz? O'z yaxshimi? Rahmat. Men yangi yil bilan tabriklayman. Nima Akmal aka, sizni ko'rsatmasa hamma voy voy baqish baqish chaqiradi. Ortidan ruxsat olaman-da. O'shanchimmi? Kommentariyadan faqat Akmal ko'rsatishadi. Akmal aka qo'ylar yaxshi. Bitta tanishlar yozyapti. Kommentariyada Akmal mashindek, Akmal mashindek deb yozyapti. O'zingizlar tanishlaringmi? Ha, o'zimiz tanish bo'ldilar chunki Qo'qon nomlari. Ha, o'shanchi. Akmal aka hazillashib yozishadi, boshqa qilishadi. Lekin juda ko'pchilik Akmal aka shu nima deydi? Ishqozi ko'p. Ishqozi. Aka, tushunmisiz? Rahmatjon aka. Yo'q, bu tashrif bormi? 17 dan muzlashimi beraveraman. 17 dan? Seriozmi? Seriozmi? Gap-gap, ha? To'xtat, menga qarab ayting. 17 dan beraverasiz, ha? Shunday beraveraman. Bo'ldi. 17 dan, 1700 dan beraveraman, deyapti. Yangi yillar pas sovg'a bu. Bo'ldi, nomingizni ayting aka. Nomer 94lik. 94lik. 349 0087. Agar tanimaganlar bo'lsa, yana qaytarib ko'rsak, Akmal aka Zomonni 500 qishloqdan Chopon, haqiqiy o'zining qo'ylaridan 600-700 ta qo'yibdi, yo'q nima bo'lmoq. Qo'ylari bor. Bemalol, mana shu yerda pastyan joyi, mana shu daraxt tagida. Hatto hech o'zi ko'rsatsa bo'ldi, hamma ko'pchilik taniydi. Mana shu kulib turaveradi. Faqat forma boshqa xolos. Undan qizilda chiqadi. Ular nech bilan qilyapti Akmal aka? Ularni 18.5 dan deyapti. 18.50 dan, ha? Bu tomonda. Ha, bu tomonda. Nech pulni beraverasiz bu tomonda aka? Bu tomonda 19 dan bo'lsa beraveramiz. Bitta joyga? Bitta joyga bo'lsa quyug'usi 19 dan bo'lsa, 1900 dan bo'lsa beraveramiz deyapti. Hammasi. Hozir hozir siz savdo qilishda buni, ha? 18.5 dan savdosini qildi. Rasa bosdi lekin, yetishmadi. Hozir bitta maslahat qilay deb ketishdi. Nomerda aytdik, xudolasi telefonlarsiz, dastavkalarga shu chiroyli qilib berishadi Akmal aka. Akmal aka, sog' bo'ling. Bayram yaxshi o'tkazib oling. Xudo xolosa. Bo'ldi, sog' bo'ling aka. Mayli, omad. Qo'chqorlarni udallari ketdi, hurmatli obunachilar. Mana Surxondaryoniki, men Qashqadaryoniki, men lekin o'sha tomonni qo'yiladi. Qo'zlar. Nech pullar aka bular? 4.5 dan. Qo'zimi hammasi? Hammasi qo'zi. Qayerdiki aka bular? Surxondaryo, Sariosiyo. Asa bo'ladigan variant deganda o'zi. Mazza qilib boqaman deganlar uchun. Yemgalarni turgan shekilli aka. Ha. Obo to'g'ri yemga tashlanadi. Yemga tashlanadi, bemalol. Bemalol yemga tashlanadi, xolos. Mana qo'zilandi. Udollar hali tish ham chiqadi mana bu yerda. Tayyormisiz? Nomerda aytingchi aka, telefon nomeringizni? 99lik 709 3155. 3155. Rahmat, sog' bo'ling. 3155.